O'yinga tayyorlanish jarayonida bu Qo'qon jamoasi bu himoyaviy bu ko'proq qarshi hujum bu Anvar Hoji Mirzayev tezligi bilan foydalanish hujumga chiqish jarayonida bu uzun bo'yli hujumchiga to'p uzatish va bu ikkinchi to'pni olish biz oldindan bu ularni rejasiga tayyorlangan edik. Afsuski bugun birinchi bo'limda bu gollik holatda to'p yo'qotdik va tez himoyaga qaytishga futbolchilarimiz tayyorgarligi deb aytish mosh noto'g'ri chunki biz o'sha holatda golga chopmas mumkin edi lekin afsus gol qilib yubordik. Ikkinchi bo'lim oladigan bo'lsak hujum qilishga harakat qildik, vaziyat yaratdik, lekin afsuski kam sonli vaziyatlardan gol kirita olmadik. Legionerlar sizni bugun qoniqtirdimi o'yiningiz? Birinchi o'yinni ko'ryapsiz bularni. Endi ko'proq hozir tanishuv jarayoni bu futbolchilar bilan ularni imkoniyati, kuchli, kuchsiz tomoni. Ko'proq o'yinni his qilish yoki bu qaysir holatlarda o'ylayman yaxshiroq harakat qilishni kutdim, lekin qaysir tomonlama mumkin bu o'yin. Hozirgina bu himoyadagi legionerimiz o'ylayman bundan ham yaxshiroq o'ynashi mumkin. Hujumda bu Petrovda endi kichik jarohat bor, uni anaqa boryapmiz, jarohat chiqdi. Endi o'ylash mumkin. U hozircha u o'zining 30% ana kuchida o'ynayapti. Hali jismoniy tomonlama ham uncha hali tayyor emas. Keyingi uchrashuv Dinamo bilan. Bu yaxshi tayyorgarlik bo'ladimi? Endi birdan bu startdan Dinamo o'yini qoldirildi. Biz kuchli sparing qila olmadik, ozgina o'sha uchun o'ylayman bugungi o'yin aytish mumkin o'yin tomonlama Qo'qon uncha ko'p kuchli qil deya olmayman himoyada va bu ko'proq futbolchilari superligada o'ynagan shu mahorat evaziga qaysidir vaziyatlar ustunlik qilyapti gol holatida bu ko'proq o'zimiz aydashimiz kerak bugun bunaqa holatda hakamni ham aytib o'tishga joizmi chunki bu tepa o'rinlarga harakat qilayotgan jamoalar bu yerda ochko yo'qotish qimmatga bo'lgan o'yinlarda hakam ham yaxshiroq hakam bu shu o'yinga mos hakam tayinlanishi kerak deb o'ylayman. Hakamlikdan norozisiz demak? Endi o'yin jarayonini ko'rib turibdi bu ko'pchilik norozi bu muxlislar tomonidan bu tomonlama o'sha uchun o'ylayman bu yoqda hakam ancha o'yinni saviyasidan kelib chiqib bu Qo'qon mashal bu hozir kurashyapti o'sha uchun o'ylayman hakam yaxshiroq endi bu uning saviyasi pastligi yoki uning saviyasi balandligini to'g'risida aytmayman lekin hakam baribir o'yinda bugun juda yaxshi hakamlik qila oldi deyolmayman. Jamoani darrov o'rtalarga qabul qila oldingiz endi yangi ikkinchi davradan boshlab mashal jamoasi yangi omi yangi murabbiy ishtirok etayotganligini inobatga olgan holda o'sha jamoa oldiga qo'yilgan maqsadlar haqida bilsangiz kerak. Yangi xomey endi yangi borib o'zimni yangi deb hisoblamayman chunki mashal bu aytishim mumkin manga juda qadrdon jamoa oldiga superligaga chiqish maqsad qo'yilgan chunki bir necha yillar aytish kerak bu O'zneftgaz sho'rtan bu mashal jamoasi qo'llab quvvatlagan shuning uchun minnatdorchilik bildiramiz bu mashaldan chiqqan har bir futbolchilar bu yaxshi saviyada bu familiyalarni ham aytish keragi yo'q chunki hamma biladi o'sha uchun O'zneftgazni juda o'rni baland hozirgi homiy qo'llab quvvatlayapti homiyimiz biz ham ular ajratgan mablag'ni oqlashga va klubni ulardan bo'layotgan hamma ajratayotgan yordamni biz o'zimiz o'yinimizda ko'rsatmoqchimiz.